nima qilaman? Bunaqangi muhabbatni. Shu ham muhabbatmi? Nima u mashinami? Taqdim qilsang. Kimdir aytgan ekan. Dunyoda uchta narsani sotib olib bo'lmaydi deb. Muhabbat, do'stlik va talantni. Odamlar ulardan yagona farqim qanotlarim edi. Undan ham ayirdilar. Sizga oxirgi gapim bor. O'shanda qadringizga yetmabman. Shahona qoshona bikech ey jonon. Bu dunyoda yolg'iz jonga juda qiyin. Boshimdan o'tgan. Ulug' vatan urushida qonun to'kkan pok, halol, haromdan hazar qiladigan xalqlik-ku. Kimlar chalg'itdi? Qanaqa balo ichimizga kirib oldi? Nima uchun aldash? Birovlar nasibasiga ko'z olaytirish, yaxshini yomon deyish, begunohni jazolash odat tusiga kirib qoldi. Axir bong urushda deyish kerak-ku. Kulga ko'ngil qo'yma, aldanasan. Ayollarga ko'ngil qo'yma, aldanasan. Maylar ichida eng o'tkir kayf beruvchisi bu erk. Har tongda erta tur. Yodingda bo'lsin, kishining zavoli hech kutmagan bir paytda keladi. Qayerdan olding shuncha narsani? Sotdim. Uyda. Hech narsa yo'q edi-yu, bola. Sotdi degan. Bor edi. Kerisib narsam bor edi. O'shani. Nima ekan o'sha kerisiz narsam bo'lib? Nima bo'lardi oyi? G'ururdi. Osmon qo'lingda bo'lsa, tashla boraqo. Osmon qo'limda emas, qo'lim osmonda. Oyi? Nima deysan? Aytingchi, baxtli bo'lishingiz uchun nima qilay? Siz bilan yana qachon? Qay tarzda ko'rishimizni bilmayman. Xudodan iltijo qilingki, qayta uchrashmaylik. Inshaalloh bu galgi granata oldingisidan ko'ra berahimroq bo'lar. O'la o'lgunimcha sizdan minnatdorman. Majruh og'a bilan mushfiq bir singil o'rtasidagi ishq majarosi shu bilan tugasa ajab emas. Xudo panohida asratin sizni, farishtam. Kulasan. Ko'zlaringda yosh. Xalqqa-xalqqa tarqoq sumbul soch. Zab qiyilgan bir juft qalam qosh. Kulasan. Ko'zlaringda yosh. Qara. Bular shu yurtning alamzada xalqi. Avtoangorlaridan qahru g'azab ufurib turibdi. Kimdir xotini bilan urushib chiqqan, kimdir quloqsiz bolalaridan darg'azab, kimdir omadli qo'shnisini ko'rolmay kuyi yonyapti. Qaysidir ijarachi uy bekasi tandihlardan bezor. Qisqasi olomon hukumat qarorlaridan tortib, sevimli komandasi yengilishigacha bo'lgan ikir chikirlardan qahr otiga mingan. Lekin hamma birdek jim. O'ynamasa, kimdir birov nayga? Shum niyatli tushadilar payiga. Hammamizni yuzimiz bitta. Bu yerlar hali ham o'zgarmabdi. O'sha yerdagi maqtanchoq tog'lar. O'sha skuchni g'aflat odamlar.
Nimaga g'aflat bo'lar ekan? Ну, потому что. Mana masalan sen, qish bo'yi nima qilding? Uyqusirab chiqqansan. Boshqalar ham shunday. А между прочим, dunyoda senga to'xlab tushunga kirmagan ishlar bo'lyapti. Tirilik bilan o'lim o'rtasida yupqagina bir devor bo'lar ekan. Devorning tomoni osoyishtalik, bu tomoni notinchlik. Hasad o'tida qovrilib, bir-birimizga xoinlik qilib, oxiri u tomonga o'tamiz.